Madina. Hozir chiqyapman. Madina singlim. Kim? Voy, akajon, assalomu alaykum. Vaalaykum Voy, assalom. keling, Ha. Kuyov bola yaxshimilar? Singlim. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Yaxshi, rahmat akajon. Tinchlikmi? Nima sabab siz yo'qlab kelib qoldingiz? Singlimni sog'indim. Ko'rgani kelyapman. Nima? Endi singlimni sog'insam, ko'rgani kelishim uchun bu sabab bo'lish shartmi? Yo'q, aka, nimaga unaqa deysiz? Xush kelibsiz. Ovora bo'lib nimalar ko'tarib yuribsiz, akajon? Bular hamma rozg'orliklarni, hamma kam kostyumni qilib qo'yganlar. Endi quruq kelmay deb ko'tarib keldim-da. Aytganchi, singlim, mashinada telefonim qolib ketibdi. Mashinam ochiq. Shunda olib chiqib ber o'shani. Xo'p bo'ladi, akajon. Xo'p, mayli. Singlim, o'zg'orimda hamma narsam bor deysanmi? Mana akajon telefoningiz. Rahmat singlim. Oho, ishxonadan ancha odam telefon qilib berishyapti. Bo'lmasa menga ruxsat. O'zi bir rolga keldim. Endi bir xudo xolisa o'tiradigan bo'lib kelaman. O'tirsangiz bo'lardi, akajon. Keyin safar yana bir kelaman xudo xolisa. Hozir bular ham ketib qolardilar. Bemalol o'tiradigan bo'lib kelaman. Aytgancha, kuyov bola ishdan kelsalar, salom deb qo'ying. Mayli, yaxshi o'tiringlar. Mayli, rahmat aka. Xo'p. Singlim, bu hayotda hech nima o'zidan o'zi besabab bo'lmaydi-ku. Shu darajaga kelguncha indamay o'tiribsanmi? Akangni sharoiti bor bo'lsa, bir og'iz aytsang ro'zg'orlik qilib olib borib beradi-ku. Bu nima degani? Nima aka, senga begonami? Begona emas. Lekin akamlarga ro'zg'orimni kamini aytib berimmi? Akam oldilarida g'ururlari yerga tegishini, boshlari egilib qolishini xohlamayman. Men-ku bugun onamlardan eshitib qolib bildim. Lekin oramizda singlisi qiynalayotganidan bexabar. Aka-ukalar qancha singillar sabrli bo'lar ekanda, erim, uyim, joyim, bola chaqam deb kerak bo'lsa akasini eshigini taqillatib bormas ekan. Haftada bir marta bo'lsa ham 4 ta non olib singlisini xabar olib turish kerak ekan. Singlisini o'zini holiga tashlab qo'yish kerak emas ekan. Qiynalayotganingda ham yuringni hurmatini joyiga qo'yib qo'yasiz. Sen men uchun jannat ayolsan singlim. Jannat ayol. Hammasini eshitib turibman, akajon. Sen bilan men faxrlanaman. Singlim. Dunyoda eng go'zal yagona